ich do'stlar bugungi video efirimiz efir video tayyorlashga vaqt bo'lmayapti shuning uchun efir qilib ozginacha uz, ma'lumot berib o'tmoqchi edim ya'ni o'sha hozirgi kunda ikki ming yigirma ikkinchi yilda o'sha biometrik yashil pasport bilan qaysi qaysi davlatlarga kirdi chiqdi qilsa bo'ladi demak shu savollarga bugungi efirimizda javob olishlaring mumkin demak unda biz efirni boshladik demak hozirgi kunda ikki ming yigirma ikkinchi yilda qaysi davlatlarga o'sha granitsaga borib kelib o'sha миграцioнnы qog'ozni yangilasa bo'ladi demak bu savolga hozir javob berib o'taman ya'ni siz ikki ming -20 yigirma ikkinchi yilda o'sha migratsionnы qog'ozingizni yangilash uchun qaysi qaysi davlatlarga borib kelishingiz mumkin faqatgina o'z havo yo'llari orqali ya'ni o'sha samolyotda uchib o'zbekiston tojikiston qirg'iziston qozog'iston va moldova armaniston ozarbayjon kabi davlatlarga siz o'sha havo yo'llari orqali borib kelsangiz bo'ladi o'sha rossiyadan turib samolyotda туда обратно bilet olib borib kelsangiz bo'ladi va turkiyaga esa o'sha zagran pasport bilan borsa bo'ladi kirdi chii qilish uchun belarusiyaga borib kelib bo'lmaydi o'shani ham esdan chiqarib qo'ymanglar belarusiyaga umuman borib kelishni iloji yo'q va borib kelish kelish umuman bo'lmaydi e shuni eslaringdan chiqarmanglar ranitsalar hozirda oddiy moshinalarda borishni iloji yo'q shuni ham bir aytib o'tmoqchi edimki faqat havo yo'llari orqali shu borib kelsalaring bo'ladi bundan oldingi efirim biroz nosozliklar bo'lib o'chib ketib qoldi agar sizlarda savol bo'ladigan bo'lsa yozib qoldirsalaring qo'ldan kelgancha javob berib o'taman hozir bu efirni ham o'sha yurtdoshlarimiz ko'rish uchun gruppamizga o'zimizni o'sha telegram gruppamizga tashlab qo'yamiz albatta ularda savol bo'ladigan bo'lsa kirib bemalol o'sha savollarni beradigan bo'lsa to'g'ridan to'g'ri javob berib o'tamiz demak hozir men ikkinchi gruppamizga tashlab qo'yaman biroz qatishi mumkin efirda uzur lekin 2022 yemek ne Yılda, yılda, kervan, çıktı, kahveş, yemek. Benim Şimdi o zor katta kenanımız yiyen efirni поделяtься qilib qo'yamiz ular ham kirib bemalol ko'rishlari uchun albatta savol bo'ladigan bo'lsa yozib qoldiraverasizlar telegram gruppamizga tashlaymiz ana tayyor endi demak tushundilaring degan umiddaman qaysi qaysi davlatlarga o'sha kirdi chi qilsa bo'ladi degan savolga javob oldilaring degan umiddaman assalomu alaykum xush kelibsiz efirimizga savol bo'ladigan bo'lsa yozib qoldiraverasizlar qo'ldan kelgancha javob berib o'taman kirdi chiqdi qilsangiz albatta o'sha hozirgi kunda yettita davlatga de borib kelishni iloji bor o'sha pasportingiz agar sizda ham osha yashil pasport bo'ladigan bo'lsa osha o'zbekistonga tojikistonga qirg'iziston qozog'iston moldova armaniston ozarbayjon kabi davlatlarga bemalol borib kelsangiz bo'ladi o'shanda o'sha миграционны qog'ozingizni yangilab olsangiz bo'ladi endi hozir to'g'risi qaysi davlatlarga o'sha bilet arzonligini men hali surishtirib ko'rganim yo'q harakat qilaman bundan keyingi videoda yo efirda o'sha qaysi davlatlarda borib kelish arzon eng arzon davlat qaysi shu haqida albatta aytib o'taman keyingi video roligimda o'sha videoni kutsalaring men qadar ma'lumotlarni bilib tashlayman sizlarga chunki hozir menda ham aniq ma'lumot yo'q qaysi davlatlarga borib kelsa qaysi davlatga borib kelish haqida ma'lumot bor lekin ular qaysi biri arzon qaysi biri qimmatligi haqida ma'lumot yo'q lekin turkiyaga ham borib kelsa bo'ladi lekin hozirgi o'sha yashil pasport bilan borishni iloji yo'q o'sha narsani ham esdan chiqarib qo'ymanglar turkiyaga faqat o'sha zarан pasport bilan kirdi qilsa bo'ladi chunki turkiya hozir eng arzon ham shu borib kelmaydigan davlatlardan lekin yashil pasport bilan iloji yo'q u joyga borish turkiyaga borishdi o'shani esdan chiqarib qo'ymanglar qo'ymanglarраshunaqa gaplar savol bo'lsa yozavasizlar qo'ldan kelsa javob berib o'tamiz Benimce sormanızı cevap aldığınız şekli. videoda da çok iyi para kazandı. Pastamana bir pasta mı ne? savol bo'lsa kommentarda yozib qoldiraverasizlar qo'ldan kelgancha keyingi efirlarimizda yoki keyingi videoroliklarimizda albatta javob berib o'tishga harakat qilaman sh telegram gruppamizga ham azo bo'lib qo'yinglar hozir kommentariyada o'sha telegram gruppamizni silkasini qoldiraman albatta o'tib o'sha obuna bo'lib bu, qo'yinglar bir marta efirni yoqib o'chiramiz undan so'ng esa mavzuni o'zgartiramiz chunki hozir video ko'p bo'lib ketyapti uni ichida boshqa mavzular haqida ham gaplashib qo'ysak o'sha ko'pchilik oxirigacha ko'rmayapti o'shaning uchun hozir videoni bir marta o'chirib yoqamiz